Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Bixsiz kis kanalida doimiy aliman. Bugun o'sha YouTube'da yangilanadigan kanalni prodvijeniyasini shug'ullanmoqchi bo'lganlarga bepul like'lar, dislike'lar, podpiska va prosmotrlarni ko'paytirish haqida gaplashamiz ekan. Bu mutlaqo bepul, mana ko'rib turganlaringizdek, bespasiy prodvijeniya video i kanalini YouTube yozib qo'yibdi. Bundagi plus va minuslarga to'xtalamiz. Butkul aslami tezatdi, siz bundan hech narsa qilishingiz shart emas. O'zi sizning nomingizdan boshqa kanallarda videolarni ko'radi, like bosadi, qisqasi vizayimni PR deydi-ku. Birovlar videolarni ko'radi va hokazo. Shuning evaziga siz ochkolar to'playsiz va o'zingizning videolaringizga keyin shu narsalarni ko'paytirish uchun foydalanishingiz mumkin. Shuning uchun maslahat beraman. Bu yerda ikkita versiya bor, pulli va tekin. Unchalik qimmat emas pulli versiyasi ham. Tim bo'lagan Rossiya pastida bo'lay turgan bo'lsangiz, arzimagan pulga bemalol sotib olishingiz mumkin. Juda ko'pini. Hali balkim nasibsa bunga videoda to'xtalarmiz. Bepulli kelaytirgan bo'lsangiz, bepul versiyasini foydalanish uchun bironta yo'ldan pochta oching, menimcha Gmail'dan pochta ochish hech qanday muammo emas. Bilmaydiganlar mening kanalim kirib turgan bo'lsalar, Gmail'da Google pochta ochish, YouTube kanal ochish haqida videolar bor, ko'rib o'rganib olishlaringiz mumkin. Endi o'sha aytmoqchi bo'lganim, servis tekin vizayni PR sistemasida ishlaydi. Prosta sizni nomingizda ko'p kanallarga a'zo bo'lib, podpiska qilib, keraksiz videolarga like bosib tashlaydi. Shuning uchun shunaqa muammolardan xohlash, muammolarga o'rashishni xohlamasangiz, yuqorida tutganimdek, boshqa bitta Levi profil uchun Gmail'da. Xo'sh. Qolgan ma'lumotlarni kirib bu yerda o'qib olishlaringiz mumkin. O'zlaringizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, savollaringizga javob tumanchadan topishlaringiz mumkin. Endi biz bunga qisqasi qanday foydalanishga to'xtalay turgan bo'lsak, mana bu yerdan ko'rib turgan bo'lsalaring, prediljeniya pa prinsipi obmena, ya'ni almashinuv evaziga siz unga like bosasiz, u sizga like bosadi. Qisqasi shunaqa ochko nazarida sistemasida demoqchi edim. Endi boshqa bir narsaga to'xtab o'tmoqchiman. Bu rasheniyani o'rnatamiz. Rasheniyani o'rnatishimizdan oldin o'sha menga yozayotgan ko'p savollardan yana biri. Men mana shu videoni masalan 6-chi martami, 7-chi martami yozayapman. Bunga sabab o'sha virus sabab bo'ldi. Hozir endi OBS Video Studio degan programmada yozayapman. Qisqasi demoqchi bo'lganim, viruslardan xoli programmalardan foydalanmoqchi bo'lsalaring, men o'zim test qilgan, ishlatgan programmalarni bitta kanalga tashlab boraman. Mana ko'rib turganlaringdek, programmasi yozilgan, ten kompyuterlar va telefonlar uchun mo'ljallangan. t.me/progskiz qilaytirgan bo'lsangiz, shu kanalga kirishingiz mumkin. Mana bu yerda kattaroq rasmi bor ekan mana. Mana shu orqali topishlaringiz mumkin. Bu yerda o'zim foydalanayotgan telefon va kompyuter uchun kerak bo'layotgan programmalarni tashlab boraman. Kerak bo'layotgan bo'lsa, Windows ham va hokazo hamma programmalar bor. Mana ko'rganlaringiz Windows 7, Windows 10 va hokazo. Hozir masalan shu kompyuterda Windows 10 o'rnatilgan. Qisqasi virussiz, bosh og'rig'isiz programmalarga kecha qilmoqchi bo'lsalaring, mana shu Telegram kanalidan topishlaringiz mumkin. Men o'zim virusdan juda ko'p aziyat chekaman, shuning uchun nar kompyuterim buzilib qolganligi sabab ushbu kompyuterda video yozayotdim, lekin oldingi videolarim hammasi rasvo bo'lib ketdi turli sabablarga ko'ra. Mana shunday topishlaringiz mumkin ekan. Bemalol kirib foydalanasizlar. Yana bir misol keltiraman. Mana oldingi yozgan videolarimdan bittasi hajmini ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Deyarli 50 GB. Demoqchi bo'lganim, viruslardan ehtiyot bo'linglar, ishonmagan kanallaringni, bilmagan kanallaringni internetdan narsasiz kechat qilmanglar. Internetda Windows kechat qilasizlar, mana 100 marta kechat qilasizlar, shundan chiqayotgan bo'lsa 2-3 ta stoza chiqa qolgan hammasi virus biladi yoki butkul boshqa narsa chiqadi popkan ichidan. Shunaqa narsa men o'zim boshimdan ko'p o'tgan, shuning uchun chet eldaligimda kompyuter ossam yo shunga o'xshash qurilma sotib olsam 4-5 kun internetdan Windows kechat qilishga o'tib ketardi, qidirib normal versiyasini topishga ketardi. Mana ko'rganlaringdek, mana shunaqa bosh og'riq, shunaqa bosh og'riq bo'lishini xohlamasalaring, masalan 50 GB'lik videolar arzimagan. Shunaqa muammolarga uchrashni xohlamasalaring, yuqorida aytganday, ishonchli bilgan kanallaringizni foydalaninglar, bilmagan kanallaringizni narsasiz kechat qilmanglar. Ssilkani bu kanalga ham video izohidan topasizlar. Endi o'zimizni prodvijeniyamizga kerak turgan bo'lsak, bu kanaldan bu programmadan foydalanish uchun Google da pochtangiz bo'lishi kerak. Google da o'sha profil ochasizda, keyin Google dan kirib olganingizdan keyin mana ko'rganlaringiz mana profilimni kirib turibdi hozir. Men test uchun hozir ko'rsatayapman. Keyin o'sha bu kanal bu saytda ochamiz ekan. Bu saytga kirish qiyin emas, mana youlike.farm bu ssilkani video izohidan topasizlar. Nachat prodvijeniyaga bosamiz va YouTube akkauntingizni ulang deyapti. Shunchaki YouTube mana belgisiga bosasizlar.
уже уз автоматик уланады. Энди биз бу ердә буңча расширение орнатышыбыз керек. Бу программа бездә нормально эшләшү өчен. Бу ердә очколарын күрсәтәләр. Күреп торганыгыз менә дич кана очко юк. Бу ердә купить тугмасы бар. Шуңа ке тукталайлы. Нархы ва хаказаларга. Хош, 5000 балл деп 89 рубль, 159 рубль. Инчалык кыйммат эмас. Мен şu 5000 баллны узана менчимче foydalansalar ham bo'ladi, masalan, 2-3 ta videoni spokoyno topga chiqarib olishga yordam beradi. Unchalik qimmat emas programma. Narxlarni kirib o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Sotib olish qiyin emas, shunchaki o'zingiz kerak bo'lgan ball ustiga bosasiz, apatit tugmasiga bossangiz, o'sha foydalanish instruksiya chiqadi. Endi asosiy joyga kelib turgan bo'lsak, may zadaniya, ya'ni siz topshirgan zadaniyalaringiz chiqadi, siz qo'ygan videolaringiz prosmotri. Mən bu videonun ortasında faydalanmağa çalışmasam, xoş. Bunu aldığım videoda qoyğan mən. Mənim soçu mənə videomuzda 27 dekabr 2009-cu ildə qoyğan ekan mən. Əslində bu videoya aldığım video qandım şaxta, lakin bu videoya qoyulmagan mən yoqalıb ketdim, şun üçün bu videonu qayta tonlayıbmı özü. Qachon zadaniya qoyğansız və hokazo saat sekundugacha mana bu yerdə qo'llanma turadi. Zadaniya topshirsam qiyin emas. Qanchalik bajarilgan, bajarilmagan mana oldingi videoda qilmoqchi bo'lgan zadaniya 13 fevralda ekan 2020 yil ushbu video ham rasvo bo'lgandi. Zadaniya topshirishga kelib turgan bo'lsak, mana dabav zadaniya tugmasiga bosasiz, chiqqan joyda videongizga ssilka qo'yishingiz kerak. Kanalingizga kirasiz, o'sha produktivniy qilmoqchi bo'lgan videongizni ssilkasini kopiya qilib olishingiz kerak. Menimcha ssilka kopiya qilib olish hech qanday muammo emas. Любой видео, уша, өзіңіз продюсерге қылмақшы болған видеоңызды шыншаки ссылкасын копия етіп қоясыз. Имода поделиться қылай тұрғанлар маған жүйе мен жақсы білшеді. Қысқасы, мен мысалы үшін мына бұл видеоны қалайлы алдыңғы видеода шыны продюсерге қылған едім. Шыншаки копия етіп қоямыз ссылкасын. Boshqa video, любой videoyingizni shunday qilib kopiya qilishingiz mumkin. Endi jabatafsil to'xtatish niyatim yo'q edi. Misol uchun mana juda katta fayllarni 420 GB fayllarni Telegramga yuborishdagi video bor ekan. Xolosangiz, qisqasi istagan videoyingizni ustiga shunchaki bosasiz, yuqoridan ssilkasini kopiya qilib olasizda, bu yerga kelib turib, mana dabav zadaniyaga bosib, ssilka na video deyapti. Shu yerga shunchaki qo'yamiz. Qancha prosmotr kerak senga, layk kerakmi, dislayk kerakmi, nima kerak deb. Sochim biz prosmotr kerak deymiz. Ikki layk kerak deymiz. O'zimizga kerakli instruksiyani kirgizamizda, sochim prosmotr tanlay turgan bo'lsa, layk qiyin emas. Mana hech qanaqa tushuntirishim hojati yo'q. Nechta limitga, nechta layk kerak deyapti, limiti bor deyapti. Nechta limit qo'yasan deyapti. Xohlasang limit qo'yasan deyapti. Sochim 1 soatda nechta layk qo'yish mumkin? 5 tami, 10 tami, 300 tagacha qo'yishingiz mumkin 1 soatda misol uchun. Layk İki aksincha dislayk. Dislayk arzonroq. Bu yerda narxi mana yozib qo'yilgan. 5 ball like deyapti, 4 ball dislayk. 1 minut prosmotrga adashmasam 5 ball oladi. 1 minut prosmotr bitta like ekan. 10 ball podpiska qilganga 10 ball olar ekan. Limit qo'yasiz, bir sutkada qancha bajarish mumkin. Endi prosmotrga kelib turgan bo'lsak, biz videoni qo'ydik, yuqoridagi videoni. Средний beta xarakteristika berib ketilgan, qancha prosmotr ko'p bo'layotgan bo'lsa, shuncha yaxshi mana. Чем больше времени просмотра, тем вероятность, что он будет qancha prosmotr vaqti ko'p bo'layotgan bo'lsa, YouTube buni продвижениясiga shunchalik yordam beradi, deyapti. Mana bir sutkada misol uchun 150 ta odam ko'rsin deysizmi? Qancha uni o'zingiz tanlaysiz qisqasi. Bir soatda qancha odam bajarishi, zadaniya bajarishi. Bir soatga u, endi pastda sutkaga, bir sutkada nechta odam bajarishi mumkin. Masalan, 500 ta odam qo'yishingiz mumkin. Va hokazo, va hokazo. Narxiga kelib turgan bo'lsa, qancha narx bo'ladi? Qisqasi, любой joyda savollaring bo'layotgan bo'lsa, tushunmay turgan joylaring bo'layotgan bo'lsa, shunchaki mana buni qimirlatayotgan paytlaringda yoki mana bu tepada so'roqcha bor, so'roqchaga qo'ysangiz nimaligini tushunib olasiz. Mana. Tez zadaniya bajarish tezligi ekan bu. 1 2 3.
Ben odatda 2'dan foydalanaman. Xolasdan 3'dan foydalanishim mumkin. Bu ya'ni tezroq, yanada tezroq ishlaydi. Pastda общий narx chiqadi mana. Umumiy zadaniya bajarish, san tanlagan yo'nalishda 6-8 ball oladi bitta foydalanuvchi deyapti. Oxirida dabal zadaniya tugmasiga bossangiz kifoya. Qo'yilgan zadaniyalarni yuqorida biz ko'rib o'tgandik. Mana ikkita zadaniya qo'yilgan ekan. Bu yerda menimcha tushuntirishim hech qanday ortiqcha hojat yo'q. Bilmaganlar mana kanallarga kirib ko'rib olishlari mumkin. Yo'lakka sayman turibdi, shuni Telegram kanaldan topishlari mumkin. Ustiga bossang Telegramda ham ochilib ham ketaveradi. Xo'sh, ballarni perevod qilish ham mumkin. Ya'ni o'sha yuqorida aytib o'tdim, xohlasangiz Levi kanaldan foydalanib videoyingizni primoy qo'ying yoki o'zingiz asosiy profilingizga perevod qilishingiz mumkin. Bu yerda shunchaki ID identifikatorni ko'rsatishingiz kerak, o'sha kimga o'tkazmoqchiligingizni ko'rsatib berishingiz kerak. 1000 ball o'tkazsangiz 1050 ball olib qolar ekan, 50 ball komissiyasi ekan. Keyin endi расширение o'rnatishga to'xtalamiz. Ustrayt расширение. Shu tugmaga bossasiz va o'zi avtomatik tarzda bu zip arxivga chetib qoladi. Mana yo'laki расширениесini chetib qoladi, keyin shuni изображениеga chetib qo'laylik. Bu расширениені o'rnatish unchalik qiyin emas. Atigi 96 kilobayt ekan shekilli. Shunchaki любой браузерizda o'sha разработчик rejimini yoqishingiz kerak. Mana pastda qo'llanmagan bor, bilmaganlar shu yerdan foydalanishlari mumkin. Agar Google Chrome'dan foydalanib turgan bo'lsa, shunchaki mana bu tugmaga bosib turgan bo'lsalaring, Google Chrome'da o'zining avtomatik расширение sistemasi ochiladi. Mana Google Chrome'dagi расширениелер tizimi ochildi bizda. Boshqa brauzerlarda qanday qilinishini ko'rsataman hozir. Keyin mana deylik shuni sketchat qo'yganingizdan keyin Yandex'da qanday qilasiz yoki boshqa brauzerlarda qanday qilishingizni ko'rsataman. Agar Cent brauzer bizning kanaldagi brauzerlardan foydalanib turgan bo'lsangiz, Google Chrome bilan bular bir xil tizimda ishlaydi. Ya'ni o'sha 3 nuqtachaga bosasiz, dополнительные инструменты, bu yerda расширение. Yoki Control Shift X tugmasini bossangiz ham bo'lar ekan. Shu yerga bosasiz, kirganingizdan keyin rejim разработчикni yoqasiz mana bu yerdan. Ko'rib turganingizdek keyin haligi arxivni shunchaki tashlayversangiz bo'ldi yoki загрузить распакованное расширениеga bosasiz mana va o'sha sketchat qilgan joyimizni ko'rsatishimiz kerak qayerda расширение qayerdaligini biz ko'rsatishimiz kerak boshqacharoq qulay turgan bo'lsak shunchaki o'sha расширение shu yoqqa tashlayverishimiz kerak mana shunchaki shu yerga tashlaymiz. Biroz kutib turganimiz ekan, o'zi avtomatik mana ishlaydi. Oxirida mana bu obnovit tugmasiga bosib o'rsangiz, profilingizga kirgan bo'lsangiz, demak, ushbu расширение ishlab ketar ekan. Menga bu brauzerga o'rnatmoqchimizmi, chunki u del tugmasiga bosaman. Endi Yandex'ga kelay turgan bo'lsak, bu ham Google Chrome ham xuddi shunday. Bu yerda ham xo'sh, mana расширение turibdi, расширение ekramiz. Yoki masalan extensions mana yozuv kopiyat qilsangiz kifoya. Bu yerda rejim разработчик odatda sizda o'chgan bo'ladi. Mana bu yerdan rejim разработчик shunchaki yoqasiz. Любойда, Yandex brauzermi, Cent brauzermi, boshqasimi, o'shani yoqasizda. Sketchat qilgan arxivingizni shunchaki olib kelib mana shu yerga shunday tashlab yuborsangiz bo'ldi. Mana ko'rganlaringizdek tushdi. Hozir menda necha ballik ismda yo'q. Xo'sh, mana o'zi avtomatik ishlashni boshladi. Bitta obnovit berib yuboramiz. Menda adashmasam 90 necha ham ball bor edi. O'zi keyin brauzerni yopib qo'ymaysizlar, shu tomoni bor. 96 ball ekan. Brauzerni yopib qo'ymanglar. Bu saytga kirsalaring, kirmasalaring yoki internetda foydalansangiz, foydalanmasangiz, brauzerlarning 3ta bo'lib qoladi. Mana mana qanday ko'rinaveradi. Buni siz ko'ra olmaysiz, lekin buni yopish mumkin emas. Brauzerdan chiqib ketmaysiz. Любой ishingizni qiling, shunchaki brauzerni svernut qilib qo'yingda, manday svernut qilib qo'yasizda, o'sha kerakli bo'lgan narsangizdan foydalanasiz. Lekin brauzerni butkul yopib qo'ymang, yopib qo'ytirgan bo'lsangiz bu programma ishlolmas ekan. Menga vaqtida buni hozir ishlashim kerak yo'q, buni shunchaki ko'rsatish uchun qilyapman. Keling расширениені o'chirib tashlayman, menga keragi yo'q bu расширениені. Har holda chim bo'lib o'zimda asosiy profilimni musorga to'ldirishni xohlamayman. Shunchaki udelit tugmasiga bosamiz. Udelit.
Browserimiz 3'te de itibar bergan bo'lsak, hozir bitta bo'lib qoladi. Ya'ni ko'rganlaringizda UI2 yopildi. Menimcha bu yerda ochib tushuntirishimga hech qanaqa hojat yo'q. Xohlaganlar video izohidan ssilka olishlari mumkin. Videoga ham preklip etib qo'yaman. O'sha ssilka orqali shu kanalga kirib, shu saytga kirib, bemalol hozirgi ko'rsatgan qo'llanma asosida programmadan foydalanishlaringiz mumkin. Yandex brauzerda ham ko'rsatib ketay bir narsaga. Yandex brauzer, Google brauzer hammasi bir xil, shunchaki расширениеga kirib, режим разработчикка yoqishlaring kerak bo'ladi. Demak, bu yerda brauzer XA. Google'da boshqa chiroq ochiladi ekan, Yandex'da boshqa chiroq. Masalan, Google'da hozir ko'ramiz. UI2'da bizga ko'rsatgandi Chrome://extensions'da Yandex'da shu narsa xuddi mana shunday ekan, Chrome so'zining o'rniga shunchaki brauzer degan yozuv bo'lar ekan mana. Browser extensions qilay turgan bo'lsangiz, Yandex'da hech qanday muammosiz o'sha расширениеga kirishingiz mumkin ekan. Ko'z oldiringizda yana bir marta ko'rsataman. Ana o'zi tayyor ochilgan ham ekan. Shunday qilay turgan bo'lsak, demak o'sha Yandex brauzerimiz ochilar ekan va bu yerda o'rnatilgan расширениелер turar ekan. Ustiga bosib, kerak bo'lgan расширениямизни shunchaki tashlaymiz bu yerga. Mana ko'rganlaringizda yo'lak farm avtomatik ishlashni boshladi. Menga bu programma kerak emas. O'zimda asosiy profillar bo'lgan bu yerda hozir o'zimda asosiy profillarimda birovlarni videolarini ko'rib rasvoq tashlashni xohlamayman. Shunchaki o'rnatasiz, o'rnatganingizdan keyin bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, obnovleniye strelkasiga o'xshash narsa paydo bo'ldi, o'shanga bosasiz va avtomatik ishlab ketadi. Siz profilingizdan chiqib ketmasligingiz shart. Agar asosiy profilingizdan chiqib ketgan bo'lsangiz, Google profilingizdan, demak u siz hech qanaqa ochko olmaysiz. Shuning uchun asosiy profildan chiqib ketmagan holat, asosiy profil deb qasdini aytayapman, o'sha albatta ochko to'plash uchun alohida profil qilasiz, Gmail pochtasiga zarat qilasiz, o'sha pochtangizdan chiqib ketmagan holatda brauzerda yoqmasdan turib o'sha расширениеni yoqib qo'yib turgan bo'lsangiz, ushbu расширениеni demak sizga ochkolar keltirar ekan, ochkolardan qanday foydalanishni yuqorida ko'rsatdim. Browserlarga qanday kirishdi, расширениелер, menimcha hammasini tushundilaringiz, qo'shimcha hech qanaqa savollaringiz qolmadi. Savollar bo'lsa video izohini qoldiringlar. Programmasiga chat qilmoqchi bo'lganlar, shu Telegram kanalimizdan bemalol kirib chat qilib yuborishlaringiz mumkin. Mana bu yerda ssilkasi ham bor. Virusus programmalar har holda menga o'xshab har holda boshqaroqlaring bo'lmaydi. Bu yerda qo'llanma bor, UI2'da chat qilib yuborganlaringizda shundan foydalanishlaringiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, mana bu yerga yozasizlar. Ishlaringizdan chiqmasin. Asosiy profillaringizni qilmanglar, UI2 bu расширениеdan asosiy profilni foydalanmanglar. Alohida bitta o'sha profil ochasizlar Gmailda, o'sha profilda foydalanasizlar va videolaringizni bemalol zavsga qilasizlar. Bu programma uchun qaysi kanalda stilkasini provizioniya qilayotgan, qaysi kanalda videosini provizioniya qilayotganingizda hech qanaqa ahamiyati yo'q. Shuning uchun shu joyga e'tibor beringlarda, levi profil ochinglar, asosiy profillaring musorga spamga to'lishini xohlamasalaring. Umid qilamanki, savollaringga javob topdilaring. Nasib bo'lsa inshaalloh navbatdagi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.